assalomu alaykum hurmatli talabalar men jizzax politexnika instituti muhandislik va kompyuter grafikasi kafedrasi katta o'qituvchisi gapparov behzod ne'matullayevich bo'laman bugun biz muhandislik grafikasi va kompyuter loyihalash fanidan navbatdagi o'ninchi mavzuni o'tamiz demak bugungi mavzumiz payvandli birikmalar payvandlash mohiyati va usullari bo'yicha umumiy tushunchalar payvandlaschoklarni chizmalari shartli tasvirlash va belgilash demak ajralmaydigan birikma bu ikki detal birikmasi bo'lib uni sindirmasdan ajratib bo'lmaydi bunga elektr payvand birikmalar mix parchani birikmalar klilash ya'ni yelimlashlar yelim kiradi payvand birikmalar demak payvand birikmalarining quyidagi turlari mavjud uchma uch bir tekislikda yoki bitta sirtda joylashgan ikkita element birikmasi burchakli to'g'ri burchak ostida joylashgan va qirralari bir biriga tegib turgan ikki element birikmasi tavrli bir elementning yon sirtiga ikkinchi element uchini to'g'ri burchak ostida payvandlab biriktirish ustma ust bu birikmalarda payvand payvandlanadigan elementlar o'zaro parallel joylashadi va bir biriga bir birini qoplaydi bu holatni biz ellik to'qqizinchi chizmada e, ko'rishimiz mumkin demak burchakli ta tavrli shuningdek ustma ust birikmalar kabi ayrim choklar uchun oltmishinchi chizmani v shakli harfi bilan belgilangan katet o'lchamlari xarakterlidir gipotenuza chizig'i ustida chiqayotgan g masofa kuchaygan chok qismi deyiladi choklar bir tomonlama yoki ikki tomonlama bajarilishi mumkin demak ellik to'qqizinchi chizmada mana ko'ryapmiz a b v g holatlari yoki ki, keyingi chizmamizda a b v uchinchi chizmamizda a b v holatlarda ko'rishimiz mumkin demak payvand choklarini tasvirlash va belgilash bu qanday amalga oshiriladi payvand birikma choklari ularni payvandlash usulidan qat'iy kat, nazar gost ikki uch yuz o'n ikki yetmish ikkiga muvofiq shartli ravishda quyidagicha tasvirlanadi ya'ni ko'rinadigan chok tutash chiziq bilan ko'rinmas chok shtrix chiziq bilan oltmishinchi chizma ko'rinadigan yakka payvand nuqtalari tutash yog'on chiziqlar bilan chiziladigan plus ishora bilan shartli belgilanadi ko'rinmaydigan yakka payvand nuqtalar tasvirlanmaydi demak payvand birikma chokining joylashgan o'rnini ko'rsatish uchun bir tomonlama strelkasi bo'lgan ingichka chiziq bilan chiziladigan chetga chiqarish chizig'i qo'llaniladi ikkinchi uchiga ingichka gorizontal tochka chiziq chiziladi payvand birikma choklarining shartli belgilarini tarkibi oltmish birinchi chizmada ko'rsatilgan payvand birikma choklarini belgilash uchun qo'llaniladigan yordamchi belgilar ya'ni oltinchi jadvalda bu narsa ko'rsatib o'tilgan payvand cho'qli yig'ish birligi chizmasini taq qilishga <coughs> misol oltmish ikkinchi chizmada keltirilgan demak chizmalarda ko'rai jadvalga e'tibor beradigan bo'lsak payvand choklar belgilash uchun yordamchi belgilar demak yordamchi belgi shartli e, ravishda yordamchi belgini mazmuni ko'rsatilyapti ya'ni yordamchi belgini chetga chiqarish chizig'i tokchasiga nisbatan joylashishi demak old tomonidan orqa tomondan shartli belgilar jadvalda ko'rsatilyapti demak oltmishinchi chizmani a b shakllari' ko'rsatilyapti parcha mixli birikmalar parcha mixli birikmalar ajralmaydigan birikmalar turkumiga kiradi parcha mixlarni turlari va ularni chizish oltmish uchinchi chizmada ko'rsatilgan parcha mixli birikmalarni quyidagi turlari qo'llaniladi ustma ust biriktirish oltmish to'rtinchi chizmani a shakli bunda biriktiriladigan elementlar bir birini ustiga <coughs> bir birini ustiga biriktiriladi 64-chi chizmani a shakli bunda biriktirilgan bir birining ustida qo'yiladi va uchma uch tagiga qo'yib biriktiriladi 64-chi chizma bu holda biriktiriladigan metal ustida bitta yoki ikkita qo'shimcha element elementlar taglar qo'yiladi parcha mixlarni bir qatorli ikki va undan ortiq qatorli qilib joylashtiriladi agar kesuvchi tekislik parcha mix o'qi o'q orqali o'tsa u holda parcha mixlar qirqimga kesilmagan holda shtrixlanmasdan ko'rsatiladi agar parcha mixlarning faqat joylashishini ko'rsatish zarur bo'lsa u holda barcha mixlar kallaga o'rniga katta qilib o'qchi chiziqlari tasvirlanadi oltmishinchi chizmani b shaklida bu holatni kuzatishimiz mumkin hop demak oltmish birinchi oltmish ikkinchi chizmalarni ko'ramiz tasvirlarni konspektimizga chizib tasvirlarni ko'chirib olamiz oltmish uchinchi chizma demak xuddi shunday oltmish to'rtinchi chizma ham parcha mix belgisiga bi uning diametri uzunligi va parcha mixning shakli va o'lchamini aniqlovchi standart nomer nomeri ko'rsatiladi masalan parcha mix sakkiz ko'paytirilgan yigirma nol nol go'st bir yuz ikki to'qson to'qqiz sakson belgilanishini shunday tushunish mumkin yarim yumaloq kallakli parcha mixning diametri demak d de, barobar sakkiz millimetr uzunligi l barobar yigirma millimetr ikki nol guruh materialdan qoplamasiz ishlangan parcha mix sakkiz ko'paytirilgan yigirma o'ttiz sakkiz m uch nuqta nol o'ttiz olti go'st o'n uch yuz sakson buni shunday tushunish kerak yashi Yaşır, yashirinish kallaga parcha mix diametri d barobar sakkiz millimetr uzunligi l barobar yigirma millimetr sakson o'ttiz sakkizinchi guruhdagi d o'n sakkiz markali materialdan ishlangan qalinligi olti mikromillimetr nol butun o'an uch qoplama demak bugungi mavzu shu bilan tugadi e'tiborlar uchun katta rahmat o'ylaymanki hurmatli talabalar mavzuni tushundingiz kerakli joylarni konspekt qilib o'zlaringizga yon daftarlarga yozib olasizlar e'tiborlari uchun katta rahmat sog' salomat bo'linglar